O'tkazib yubor deyapman. Tushunmadim. E, men o'tkazmayman. Men o'tqizaman. O'tkazasa? Yoshing nechida? 30da. Voy, yoshimiz ham teng ekan-u. E, menga qara. Ha, mashina nechinchi yil o'zi? Maniki 2010. Saniki 2009 bo'lsa kerak, o'tkazib yuborver. Mashinamizni yili ham bir xil ekan, ha? Bakda qancha benzining bor? Voy. Tushunmadim men, e. Ta kulyapsanmi? Bakim to'la benzin. Benzin ham bir xil ekan-u. E, menga qara. Xo'sh. Oxirgi savolim. O'zi mashinaning og'irligi necha? 1 tonna. Sanikichi? Og'irligi ham bir xil. Mayli, saniki 10-15 gramm og'irroq, o'tur. Ana endi o'zingga kelding. Shundoq bo'lsin, omma. E, men bitta narsani tushunmadim. Nima mani mashinam 10-15 gramm og'ir? Chunki men sani mashinangga tupurdim.